bir g'ishi oltindan deydi. Imom Noib sifatida qilgan ma'ruzalar va darslari bilan o'zbek zabon internetda mashhur bo'lgan Qozog'istonning Sayram tumanidan Ma'murjon Haytmetov 17-iyun kuni Qozog'iston Milliy xavfsizlik qo'mitasi tomonidan hibsga olingan. Ma'murjon domla nomi bilan mashhur bo'lgan diniy ulamoning qo'lga olinish jarayoni ijtimoiy tarmoqlarga sizdi. BBC manbasining aytishicha Haytmetovga bundan 6 yil oldin nasroniylar dini haqida qilgan ma'ruzasi bo'yicha diniy adovat qo'zg'ash aybi qo'yilmoqda. Bizga ma'lum bo'lishicha, internetda ommalashib ketgan Ma'murjon domla o'tgan chorshanba kuni Sayramdagi Milliy xavfsizlik qo'mitasi idorasiga chaqirtirilgan. Mashinasi bilan idoraga ketayotgan vaqtda uni yo'lda niqobli MHQ xodimlari to'xtatib, ommaning ko'z oldida ushlab olib ketgan. 44 yoshli Ma'murjon domla Qozog'iston Respublikasi Jinoyat kodeksining 174-moddasi 2-bandi diniy adovat qo'zg'ash bilan tergov qilinmoqda. 2014-yilda Sayram tumanidagi Jalol ota masjidida o'tgan darsi bo'yicha Ma'murjon Haytmetovga o'z xizmat mansabidan foydalangan holda fuqarolarning milliy shanini tahqirlab diniy adovat qo'zg'ash aybi qo'yilgan. Ushbu modda bo'yicha ayblangan shaxs 5 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilinishi mumkin. Haytmetovni yaqindan taniydiganlardan birining BBC'ga aytishicha, unga qo'yilayotgan ayblovlarda asos yo'q. Diniy adovat qo'zg'adi deb hech kim ariza yozmagan. 6 yil oldingi ma'ruzasi uchun endi ish ochilishi KNB'dagi kimlardir katta ideologik da'vatchini ushladik deb shov-shuv qilish, yulduzcha olish yoki tepaga ko'tarilish uchun qilgan tashabbusi deb o'ylayapmiz, deydi u. BBC manbasining aytishicha, Ma'murjon domla hibsga olinishi arafasida Mankent qishlog'i va atrofdagi qishloqlarda yashagan yana 3-4 yosh yigit qo'lga olingan. Milliy xavfsizlik qo'mitasi tomonidan tasvirga tushirilgan ularni qo'lga olish jarayoni aks etgan video ham ijtimoiy tarmoqlarga sizdirilgan. Bu yoshlarga diniy adovat qo'zg'ashdan tashqari terrorizm bilan bog'liq video materiallar tarqatgan degan ayb ham qo'yilgan. Bizning tushunishimizcha, ushbu bolalarni Ma'murjon domlaning videolaridan ta'sirlangan degan ma'no bilan bog'lashmoqchi shekilli, deydi BBC manbasi. Yaqinlari Ma'murjon Haytmetovni himoya qilish uchun advokat yollagan. Milliy xavfsizlik qo'mitasi xodimlari Haytmetovni yaqinlaridan tergov vaqtida idora atrofida to'planmaslikni so'ragan. Domla hozir Sayramdagi qamoqxonada saqlanmoqda. Tergov uchun KNB idorasiga olib kelinyapti. Advokati ko'rishib turibdi, turmush o'rtog'i va ota-onasiga ham ko'rsatishibdi, deydi uning yaqinlaridan biri. BBC manbasining aytishicha, Ma'murjon Haytmetovning sog'lig'ida jiddiy muammolar bor. Qandli diabet sabab doim insulin olib yurardi. Oxirgi vaqtlar yuragi ham bezovta qilayotgandi. Oldin Toshkentda bu yuragini jarrohlik amaliyoti qildirgan, deydi u. Yilda tug'ilgan va Ma'murjon domla nomi bilan mashhur bo'lib ketgan Jalol ota masjidi sobiq imom noibi Haytmetov Madina Islom universitetida tahsil olgan. Uning ma'ruzalari ijtimoiy tarmoqlarda 100 minglab marta ko'rilgan. Haytmetovni taniganlar uni yaxshi sifatlar bilan eslamoqda. Madina Islom universitetida Ma'murjon Haytmetov bilan birga bir vaqtda o'qigan sobiq imom Fazliddin Parpiyev uni shunday ta'riflaydi. Ma'murjon domla Haytmetovga keladigan bo'lsak, bu kishi Madinada eng namunali talabalardan bo'lgan. Biror bir inson bilan bir tortishganini yoki biror g'avg'oga borganini bilmaymiz. Yaxshi o'qib, yaxshi bitirib, shu yurgan vaqtida ham yurtimga xizmat qilishim kerak, xalqimga xizmat qilishim kerak degan narsalar bilan yurardi. O'zi umuman Madinani talabalarini olib qaraydigan bo'lsak, hali shu kungacha birorta bir qo'poruvchi yo buzg'unchi odamni chiqqanini ko'rmaymiz. Shuning uchun bu kishi ham ana shunday risoladagidek o'qib, yurtimga, xalqimga xizmat qilaman degan insonlardan edi. Bu insonni bilgan hamma kursdoshlari, o'rtoqlari, boshqa millat vakillari ham faqatgina yaxshi inson deb bilishadi. Ma'murjon Haytmetov 2015-yil oxiri va 2016-yilning boshlarida imom noiblikdan ketgan va ma'ruza qilishni to'xtatgan. Rasman sog'lig'i tufayli ishdan bo'shatishingizni so'rayman deb ariza yozdirib olishgan, ammo aslida Milliy xavfsizlik qo'mitasi talabi bilan domlachilikdan ketgan. Keyin to'y yoki shunga o'xshash ma'rakalarda chiqish qilib qolsa ham KNB'ga chaqirib, nimaga gapiryapsiz deb nazorat ostida turardi, deydi BBC manbasi. Uning aytishicha, Ma'murjon Haytmetov o'z ma'ruzalarini o'sha vaqtda Qozog'iston musulmonlari diniy boshqarmasi tomonidan tasdiqlatib olgan bo'lgan.
Darslar o'tilgan vaqtda diniy idoraning viloyat, tuman bosh imomlariga xat yozilgan. O'tiladigan ma'ruzalarning taqriblari berilgan. Qaysi kitoblardan o'tilishi berilgan. Viloyat va tuman bosh imomlari tomonidan ular tasdiqlangan. Keyin dars sifatida o'tilgan deydi u. Ma'murjon Haytmetov hibsga olinishi videosi tarqalishi ortidan o'zbek tilli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari uni darhol ozod qilishga chaqirishmoqda. Sobiq imom Fazliddin Parpiyev Ma'murjon domlani 6 yil oldingi ma'ruzasi uchun ushlashda boshqa sabab borligini aytadi. Shu odam kimgadir yoqmay qolgan. Shuni endi hozir oradan shuncha yil o'tib, hozir endi shu narsalarni ko'tarishyapti, taftish qilishyapti. Bularni hammasi faqatgina odamni bir kuzatib turadigan, tashqaridan qaraganda kuzatib turadigan odamni faqatgina kulgisini qistatadi. Endi shuncha vaqt o'tib kimga kerak bo'lib qoldi? Nimaga kerak bo'lib qoldi? Bu mana shu bularni shu olib borayotgan ishlarni ham hech bir nimaga moslashdi ham, nimaga tushirishdi ham inson bilmaydi. BBC hodisaga izoh olish uchun Qozog'iston Milliy xavfsizlik qo'mitasi matbuot xizmati bilan bog'landi. Go'shakni ko'targan xodima ayni damda matbuot kotibi o'rnida hech kim ishlamayotganini, murojaatlarni e-gov portali orqali yuborish mumkinligini aytdi. Biroq ushbu portalda Milliy xavfsizlik qo'mitasiga maktub yuborish imkoni yo'q bo'lib chiqdi. Milliy xavfsizlik qo'mitasining Turkiston viloyati bo'yicha departamentidan navbatchi telefon orqali munosabat bildirilmasligini aytdi. Navbatchi munosabat olish uchun viloyat departamenti boshlig'i general-mayor Abul Dusebayev nomiga pochta orqali murojaat qilish kerakligini, biroq general-mayorning elektron pochtasi yo'qligini aytdi. Qozog'iston musulmonlari dini boshqarmasidan hozircha bu borada izoh olishning imkoni bo'lmadi. Ma'murjon domla ma'ruzalari va darslarini o'rni kelganda hazil mutoyiba bilan o'tishi bilan mashhur ekanligi aytiladi. Bir odamni misolini aytaman. Ana shuning misoliga o'xshab da'vat qilinmasligi kerak ekan islomga. Bir odam bir xristianni, nasorani islomga da'vat qildi. Bir odam bir nasorani islomga da'vat qildi. Qarang, uslub bo'lmagandan keyin qiyinda. Islomga da'vat qilganda haligi nasroniy bechara aytibdi, bu islom qabul qilaman. Nima qilishim kerak debdi. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh. Haligi nasroniy La ilaha illalloh Muhammad rasululloh debdi da xursand bo'lgan. Men islom qabul qildim deb xursand bo'lgan ekan, to'xta debdi. Ha? Endi musulmonchilikda eng birinchi qilinadigan narsani bilasanmi debdi. Degan ekan, "Yo" debdi. Desa, "Balnisaga boramiz" debdi. Nima qilamiz balnisada desa?